Dünyanın yirik 7 iqtisodi: AQSh, Buyuk Britaniya, Yevropa İttifoqi, Germaniya, Kanada, Fransiya, İtaliya ve Yaponiya rahbarları 19-dan 21 maygacha o'tadigan Yaponiyaning Hiroshima shahridagi sammitga to'plandilar. Bundan tashqari, bu gal mezbon Yaponiya yana 8 davlat rahbarini ham taklif qilgan. Yirik 7lik sammiti kun tartibidagi asosiy muhokama mavzulardan biri Rossiyaning Ukrainaga bosqini. Prezident Zelenskiy ham Yaponiyaning ishtirok taklifiga rozilik bergani xabar qilindi. Matbuot Zelenskiy yakshanba kuni Yaponiyada bo'ladi deb yozmoqda. Yirik 7lik rahbarlari sammitning 1-chi kunida Rossiya oldiga qo'yilgan talab bilan bayonot e'lon qildilar. Yirik 7lik Rossiyadan Ukrainaning xalqaro e'tirof etilgan hududidan o'z qo'shinlari va harbiy jihozlarini zudlik bilan butkul va biror bir shartsiz olib chiqib ketishini talab qiladi, deyiladi bayonotda. Yirik 7lik o'zlarining ta'biri bilan Rossiya harbiy mashinasini ochdan sillasini quritish maqsadida yangi sanksiyalar joriy etishga va'da berdi. Bu sanksiyalar nafaqat Rossiya, balki Yevropa, Osiyo va Yaqin Sharqdagi jismoniy va yuridik shaxslarni ham nishonga oladi. Rossiya olmoslarining savdosini cheklash maqsad qilinmoqda. Ukrainaga moliyaviy destek va'da qilindi. Matbuot Zelenskiy Yaponiya daligida yirik 7likka a'zo bo'lmagan Hindiston va Braziliyaning ham qo'llab-quvvatlovini qo'lga kiritmoqchi bo'lyapti deb yozmoqda. Bugun Saudiya Arabistoniga borgan Zelenskiy Arab Ligasi sammitida qatnashish, ligaga a'zo mamlakatlarning rahbarlariga murojaatni rejalagan.